Assalomu alaykum, qadrli obunachilar, aziz vatandoshlar. Men orada nima gap degan obunachilarimizga men bugun bitta zo'r yangilik ko'rsataman. Videoni oxirigacha tomosha qilish kerak bo'ladi va qo'llab-quvvatlash esdan chiqmasin. Xo'p. Men orada katlovan jarayon juda ham qiziq davom etmoqda. Hozir yaqinlashtirib ko'rsataman, mana. Uje bu yerdan obunachilarimiz ilik bo'lishdi. Qolganlarga ham taklif etaman. G'ishlik dom 4 yilga bo'lib to'lash evaziga beriladi uydan. 9 qavatlikmi-da, deydi aka? 9 qavatlik zamonaviy liftlik domlardan bo'ladi. Xullas, hozir qozish jarayoni ketyapti. Bu shundoq katta glavni ko'chagacha chiqadi. Bu hovlilar ham sinosda do'stlar, hozircha turib turibdi. Mana shu yerdan birinchi blogimizda adashmasam, shundoq ko'tariladi, tagida magazin bo'ladi. Bu tomonlarda domlar bo'ladi. Lokatsiya prosta bomba joyda joylashgan. Qulay va hamyonbop narxda xarid qilamiz. Arzon desam, arzon to'zi menga uncha yoqmaydi. Nimaga? Arzon narsa baribir arzonda. Bu hamyonbop narx deyiladi, do'stlar. 6,5 million so'mdan boshlanib 5,5 million so'mgacha 1 metr kvadratini xarid qilishimiz mumkin. Asosiysi foiz yo'q, shaxs kerak emas hech qanday. Yana nima kerak? Faqat pasport kerak i pul kerak. Boshlanish to'lov yo'q deganda ko'pchilik o'ylaydi, faqat pasportni o'zini olib borsak uy olamiz. Yo'q, unday emas. Boshlanish to'lov yo'q deganda, ya'ni siz uyda boshlanish to'lovini qilmaysiz, faqat oylik to'lovini qilib uy olish mumkin. Agar imkoniyatingiz yetsa, boshlanish to'lovga uylar narxi yanada ham shokolad narxda beriladi. Kamida 30% to'lov qilsangiz, boshlanish to'loviga kvadrat metridan arzon qilib beradi. Agar kelsangizlar, to'liq ofisda men yana tushuntirib boraman. 30% ga qanaqa chegirma, 50% ga qanaqa chegirma, 100% ga endi vaqt tekinga o'rasiz, do'stlar, ishonavering. Uyimiz juda ham chiroyli va sifatli i asosiysi ishonchli quruvchidan bo'lyapti. Ulguramiz do'stlar, bilasizlar, katlovan payti arzon bo'ladi uylar, hamma joyda shunday shu ahvol. Katlovanda arzon bo'ladi. Dom uji ko'tarilgandan keyin uyni narxi avtomatikki ko'tarilib ketadi, qimmatlashadi. O'shaning uchun hozir arzon payti, hamyonbop payti uy xarid qilib olamiz. Boshlanish to'lovga puliz bo'lmasa, bemalol oylik to'lovini shartnoma qilib ketaverasiz. Shartnomaga bir dona pasport yetardi. Faqatgina ko'pchilik hozir chetdan bizni kuzatishmoqda, chetdan turib uy olishyapti. Mana shu savolga ham oydinlik kiritib o'tay. Siz o'zingizni nomiga shartnoma qilmoqchi bo'lsangiz, uni iloji yo'q. Sizni o'zingiz kelishingiz kerak yoki yaqin qarindoshingiz, ishongan odamingizni jo'natsangiz, o'sha kishining nomiga shartnoma qilib beramiz. Siz qachonki Samarqandga kelsangiz, o'sha shartnomani avratni sizni nomingizga o'tkazib berishimiz mumkin bo'ladi. Bunga hech qanday qo'shimcha xarajatlar kerak emas, do'stlar. Shunday ekan, agar sizga boshqa quruvchi yoki boshqa bir mutaxassis o'zingizni nomiga shartnoma qilib beraman, chetda bo'lsangiz ham deb sizga taklif berishsa, bu yolg'onga aslo ishonmang va aldanib qolmang. U qalbaki shartnoma bo'ladi. Agar siz o'zingiz chetda bo'lsangiz, shartnoma sizning nomingizga rasmiylashtirilsa, u qalbaki hisoblanadi. Quruvchi bilan o'rtasida tuzilayotgan shartnoma originali, faqatgina oluvchining pasporti va o'zi kelib qo'l qo'ysa, o'shandagina bu original shartnoma hisoblanadi. Shunday ekan, do'stlar, uylik bo'lishga tezroq harakat qilamiz. Manzilimiz Samarqand shahar, Chayni hududi, Tankiyuski ko'cha deyiladi. Shundoq Family Parkdan 2 km uzoqligida joylashgan. G'ishlik dom. Shoshilamiz. Hammaga katta rahmat. Bizni kuzatishda davom eting va qo'llab-quvvatlash ishdan chiqmasin. Videoni do'stlaringiz bilan ulashib qo'ying.